Mana ovqat yeb qo'y, baribir itga berib yuboraman degandim degan ovqat yeganmisizlar hech? Bilasizlar, u kim tarafidan aytilishini, bunaqa haligi xo'rlanilishinglarda. Bir aytaman, misol, ayanglar mana ishni qilib qo'y deganda, aya, jichadan keyin man hozir ishlarimni tugatib olay, oz qoldi, man darsimni qilib olay degan мнение bo'lgan. Misol, мусор larni tashlab kel deydi kelib turib. "Ha, bo'pti, hozir 5 minutdan keyin" desangiz, "Hop" deb indamay ketadida, bir minut ham o'tmaydi, bir minut ham o'tmaydi, мусор ni olib sekin oldingizdan o'tayotgan bo'ladi. Keyin haligi sizga yengil eshitiladigan qilib gapirib qo'yadi: "O'lmagan meni jonim, men qila olaman, bitta men bormanu bu uyda, bitta menga kerak-ku bu" deb qo'yadi. Dada bilan unaqa deb bo'lmaydi. Misol, qaysi bir ishni qildik, ota kelib turib, "Mana ishni qilib qo'y" deyaptim, 5 minutdan keyin desangiz, mana shamol tezligida poq etib, shu umringizni oxirigacha hech qaysi ishni 5 minutga qoldirmaysiz, o'layotgan bo'lsangiz ham.